aziz vatandaşlarım, misafir yurtlarda yürgen müsulmanlar, ben Gulamdin ve Sanobar, 1998 yıl Farg'ona şehrinde tavallı topganman, hozirda ben Rossiyadaman, mana shu meni jajjigina farishtacham Odinaxon, men murojaat qilishimdan maqsad shu budigim uchun dokument qilib O'zbekistonga o'z yurtimga ketib olishimiz uchun mablag' yetishmay turganligi uchun murojaat qilgandim. Mana men shaxsiy o'zimni pasportlarim, dokumentim, o'z ko'rsataman ayrim insonlarga. Mana ko'rib olinglar shaxsan o'zim. İltimos sizlardan yordamingizni ayamanlar. Avvalambor menga kechalari telefon qilib ham mani mana shu narsada budegimi so'rab hol-ahvolini telefon qilgan insonlarga ham kattakon rahmat deyman. Mindan Alloh rozi bo'lsin sizlardan ham. Bizni qo'limizda hozir bitta mana shu spravkamiz bor xolos. Mana ko'rib olinglar. Mana bu spravkamiz bilan biz hech qayerga ketolmasak ham, biz hech qanaqangi tamojinadan o'tolmasak ham, nima desamki, ayrim insonlardan juda ham xafa bo'ldim. Meni noto'g'ri tushunishgan ekan. Mana shaxsiy o'zimiki. Mana boshimda 10 ta, 15 ta o'ynashim yoki tanish bilishim yo'q bo'ldi. Bunisiga borib, bunisiga borib harom yo'l bilan ishimni bitirgani, avvalambor hammalaringdan uzr so'rayman. Juda ham qo'pol so'zlarni yozgan insonlarga ham rahmat deyman. Ularga ham Alloh bor. Mayli, men batiga yomon ishlarni qilish uchun kelmaganman. Mana shu norasiyda go'dagim qornim dedi. Onam yonlariga kelgan edim. Iltimos sizlardan qaytib ketishimiz uchun yordam beringlar. Avvalambor menga birini bersalaring, Alloh sizlarga mingini bersin. Mana bilib bilmasdan turib, ko'rib ko'rmasdan turib, uni umuman ranjitadigan so'zlarni yozmasliklarini so'rab qolaman. Mayli, ilohiyam ilovanda hammani ham boshiga xudo musofir yurtda yurganlarni nahangi yo'qchilik, kulfat tushirmasin ekan. Bu narsa mani boshimdan o'tdi. Mani boshimdan o'tgan narsa hech qachon dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Bu narsalarni juda ham qiynalib ketdik. Musofir yurtlarda kerak bo'lsa och qolgan kunlarimiz ham bo'ldi. Hammasiga chidab, sabr qilib, onajonim borlar, onam ishlashyaptilar hozir. Bitta o'zlari yetkazib berolmayaptilar. Iltimos sizlardan yordam berishlaringni xohlayman. Nima maqsadda, nima gapinglar bo'lsa, yomon so'zlarni yozib turgan insonlar hammani ham boshiga kulfat tushmasin. Tushku degan qilmasin ekan. Odamzodni boshiga kulfat tushgandan keyin bilarkan, dard nima, kulfat nima, yo'qchilik nimaligini. Mani boshimga ham shu narsalar tushdi. Hammalaringni Alloh o'z panohida saqlasin. Yordam beringlar, mana shu qizimga mablag' yig'ib, dokument qilib O'zbekistonga ketib olishim uchun. Men o'zimdan o'zim murojaat qilganim yo'qman. Hammasini Xudo ko'rib turibdi. Men Xudodan qo'rqaman. Hech qachon men birovga, odamzodga oson tutmaganman. Bitta onamlar juda ham qiynalib ketishdilar, onamlar ham. Men xo'jayinim borlar. Xo'jayinimga gapirmaganligimga ham o'ziga yarasha sabablari bor. Avvalambor hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Menga birini bersalaring, Alloh sizlarga mingini bersin. Mana shu jajjigina go'dagim uchun yordam beringlar. Iltimos sizlardan avvalambor Rustam akaga ham kattakon rahmat deyman. E'tiborlaring uchun rahmat. Ilohim ilovanda Allohim hammalaringni ishlaringni o'ngidan qilsin. Hech qachon muhtojlik qilmasin oilalaringga, o'z farzandlaringni, o'zlaringni bag'rlaringga bosib olish hammalaringga nasib qilsin. O'zbekiston o'z yurtimizga salomat ketib olinglar. Musofir yurtda yurgan vatandoshlar, iltimos sizlardan yordam beringlar.